Bismillah, assalomu alaykum. Mayroda Hoji ushbu videoda sizga turkcha ko'nish va %100 sertifikat kursi hamda 3+1 chegirmasi haqida batafsil ma'lumotlarni berib o'taman. Kurs muallifi Kamina Nasriddinova Iroda Sayfiddin qizi 2020-yildan buyon turk tili sohasida faoliyat yuritib kelaman. Alhamdulillahki bu kursimizni muvaffaqiyatli tugatib, imtihonga kirgan barcha o'quvchilarimiz natija va sertifikatga erishib kelishyapti. Xalqaro TIS va milliy sifr sertifikatiga ega jabr darajali turk tili ustoziman. Turk va turkiyalik ustozlardan ta'lim olganman. Onlayn va offlaynda 2000 dan ziyod o'quvchilarga ta'lim berganman. Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetining o'zbek filologiya fakultetini tamomlaganman va hozirda magistrantman. O'z turk tiliga ixtisoslashgan sifr va TISdan sertifikatga tayyorlov markazi asoschilaridanman. Shiorimiz sizni turk tilidan sertifikatli qilmaguncha tinch qo'ymaymiz. Bu kursimiz kimlar uchun? Sertifikat olmoqchi va gaplash uchun o'rganmoqchi bo'lgan barcha uchun kursni barchaga mos qilib ishlab chiqqanmiz. Onlayn va offlayn shaklda bo'lib o'tadi. O'zturk o'quv markazimiz Toshkent markazida joylashgan. Maksimal 3 oy davom etadi. Kurs davomida 4 ta darajani tugatamiz. Har bir daraja 10 ta darsdan iborat bo'lib, 23 kun davom etadi. A1, A2, B1, B2 darajalar tugatiladi. 3 ta ustoz bilan haftada 7 kun dars bo'ladi. 3 kun men tomonimdan video darslar bo'ladigan bo'lsa, 3 kun kuratorlarimiz bilan jonli darslar bo'lib o'tadi. Masalan, deylik, dushanba, chorshanba, juma kunlari men tomonimdan video darslar bo'ladigan bo'lsa, seshanba, payshanba, shanba kunlari kuratorlarimiz bilan jonli darslar bo'lib o'tadi. Bir kun konuşma darsi bo'lib o'tadi. Yakshanba kun 3-bir ustozimiz bilan birgalikda. Video darslarimizga to'xtalib o'taman. Video darslarimiz men tomonimdan sifatli tarzda mikrofonlarda yozib olingan. Shunchaki avvalgi guruhlarimizda o'tilgan video darslarimiz emas. Video darslar nazariya va grammatikaga to'xtalib o'tganmiz. Ularni qiziqarli, sodda, oson bo'lishiga qattiq e'tibor qaratganmiz. Xudo xohlasa zerikmasdan mazza qilib ko'rasiz. Video darslarni istalgan joyda, istalgan vaqtda ko'rishingiz mumkin. Va real vaqtda istalgan savollaringizga ustozlardan javob ola olasiz. Ikkita video darsimizni YouTubedan ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, jonli dars vaqtlari, jonli darsda Zoom yoki Telegramdan birida tashkil qilinadi. Video dars bo'yicha savol-javob bo'ladi. 4 ta bosqich o'quv dilimi, yozma, konuşma ustida ishlanadi, vazifa va lug'atlar so'raladi, qo'shimcha mavzular o'rgatiladi. Vaqtlari 1,5-2 soat davom etadi. Kechqurungi 8 dan 9:30 gacha, 9:30 dan 11 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida, xuddi ertalabga ham, xuddi shu vaqtlarda 8 dan 9:30 gacha, 9:30 dan 11 gacha bo'lgan vaqt oralig'larida kurslarimiz qo'yiladi. Offlayn vaqtimiz esa 9 dan 11 gacha davom etadi. Bu tizimning foyda va ustunligi. Foydasi takrorlashga ko'proq vaqt qoladi. Takrorlash esa juda muhim. Takrorlash bilimning onasi deb bekorga aytilmagan. Ustunligi esa boshqa kurslar haftada 3 kun bo'ladi. Darsda faqat grammatika va nazariya tushuntiriladi. Takrorlashga esa kamroq vaqt qoladi. Bizda esa takrorlashga juda ham ko'p vaqt bo'ladi. Yana shu bilan birgalikda kursimiz afzalliklari juda ko'p. Xohlovchi ayollar uchun maxsus guruhlar ham shakllantiriladi. O'zim faqat ayollarni o'qitaman. 4 million so'mlik qiymatli darslarimiz sizga bepulga beriladi. Ular nimalar? Grammatika va lug'at bo'yicha quiz testlar bazasi. Bu baza hali hech qayerda yo'q. Grammatika va lug'atlarni qiyin usulda emas, testlar bilan oson o'rganasiz. Audio lug'atlar to'plami. Barcha lug'atlar audio shaklda beriladi. Yo'llarda ham eshitib ketishingiz mumkin. Yozib yodlash shart emas. Foundation haftasi bu boshlang'ich hafta deyiladi. Bu haftada o'qish keyingi oylarda turk tilini samarali, tez, oson o'rganishingizga va kursni oxirigacha borishingizga yordam beradi. Motivation darsi bu haftada turk tiliga kerakli o'zbek tili grammatikasi, lug'at yodlashning zamonaviy texnikalari nomli, sun'iy intellekt bilan turk tilini o'rganish nomli, ilm olish sirlari va maqsad qo'yish va dangasalik yengish, sertifikat sirlar nomli video darslarning barchasi sizga bepulga beriladi. Kurs davomida nimalar bo'ladi? Gamifikatsiya tizimini joriy qilganmiz. Uyga vazifali ustozlar tomonidan tekshiriladi va statistika qilib boriladi. Musobaqa qilib o'qiysiz. Eng yaxshi o'quvchiga biz mukofot beramiz. Har bir daraja oxirini birinchi o'rin bilan muvaffaqiyatli tugatgan o'quvchiga keyingi daraja uchun 10% chegirma taqdim etamiz. Daraja imtihonlari bo'ladi albatta. Mock imtihonlarni tashkil qilamiz. Kurs oxirida nimalar bo'ladi? Mehmon spikerlarni chaqiramiz. Bitiruv kechasi bo'lib o'tadi. Esdalik sovg'alarni, esdalik sertifikatlarni beramiz albatta. Kurs 100% kafolatlanadi. Biz o'zimiz va kursimizga ishonamiz va kafolatni beramiz. Kurslarimizni muvaffaqiyatli tugatib, sertifikat ololmasangiz, to'lovingizni 100% qaytarish bilan kafolat beramiz. Ammo siz ham kursga yozilgandan keyin kursni muvaffaqiyatli tugatishga kafolat berishingiz kerak bo'ladi. O'ziga kafolat bermaydigan o'quvchilarni o'qita olmaymiz. 1000 dan ortiq o'quvchilarni sertifikatlar jam qilgan Iroda Hoji natijalar nomli Telegram kanalimizga kiradigan bo'lsangiz, bizning natijalarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu kanalda barcha o'quvchilarimiz
40 kundan boshlab uzog'i 3 oyda natijaga chiqishgan. Bularning ichida mana rasmdagidek yosh talabalarimiz, bittadan 3 tagacha bo'lgan yosh bolali onalarimiz, 45-50 yosh o'rtasidagi opalarimiz, mutaxassis akalarimiz hammalari natijaga erishgan. O'quvchilarimizning fikrlari mavjud, kanalimiz ham mavjud. Irodaxo'ja kurs fikrlar deb Telegramdan qidiradigan bo'lsangiz, bu kanalda turli xil toifadagi ming plus o'quvchilarimiz fikrlari mavjud. Kursimizni mukammal kurs deb baholagan o'quvchilarimiz, boshida ikkilanib keyin esa fikrlari o'zgargan o'quvchilarimiz, qimmat deb boshqa kurs tanlab keyin bizga yana qaytgan o'quvchilarimiz, hammalarining fikrlari ushbu kanalda jamlangan. Tariflarga kelib o'tamiz. 3 xil onlayn va 2 xil offlayn tarifimiz mavjud. Bizda onlayn standart, onlayn premium va onlayn VIP tariflarimiz mavjud. Onlayn standartda mustaqil shug'ullanasiz, o'zingiz 3 oy davom etadi. Endi onlayn premiumda esa onlayn standartda 6 video darslarga ruxsat beriladi. Onlayn premiumda qo'shimcha ravishda kuratorlar shug'ullanadi, 9 oy video darslarga ruxsat beriladi. Va tepada nima aytilgan bo'lsa, hammasi onlayn premiumda bo'lib o'tadi. 15-20 kishilik Telegram guruh sizga beriladi. Onlayn vebda endi qo'shimcha ravishda 12 oy video darslarga ruxsat beriladi. Men tomonidan individual konsultatsiya olish imkoniyati beriladi va men bilan haftada bir kun Zoom orqali jonli dars bo'lib o'tadi. Offlayn tariflarimiz haqida o'quv markazimizga kelsangiz, menejerlarimiz ma'lumot berishadi. 40 dan ortiq ustozlar jamoasiga ega, biza 2 yildan 5 yilgacha tajribaga ega, saralab olingan, hammalari darajalari J1. Narxlarga kelamiz. Kursimiz narxlarini aytishdan oldin bir narsani aytishimiz kerak. Biz kursimizga o'zimizdan narx qo'ymaganmiz albatta. Boshqa kurslar narxlarini va o'quvchilarimiz fikrlarini o'rganganmiz. Kursga sarflagan mehnatimiz, vaqtimizni va xarajatlarimizdan kelib chiqib o'rtacha narx belgilaganmiz. Aslida esa ilm baholanmaydi. Bizda oyma-oy to'lov qilinmaydi, darajama-daraja to'lov qilasiz. Avval A1 ga, A1 ni tugatib A2 ga, A2 ni tugatib B1 ga va B1 ni tugatib esa B2 ga to'lov qilasiz. Har bir daraja uchun kursimiz tarif narxlari 0% chegirmada, chegirma yo'q bu yerda. Onlayn vebda 749 ming so'm, onlayn premiumda 499 ming so'm, onlayn standartda esa 449 ming so'm. Ana endi chegirmalar ham mavjud. Chegirmalar haqida adminlarimizdan to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Albatta, yozing ularga. Har ikkita darajani bittada to'lov qilsangiz 12,5% chegirmaga, agar 4 ta darajani bittada to'lasangiz esa 25% chegirmaga ega bo'lasiz. Nimaga bunaqa narx? Keling hisoblab ko'ramiz. O'rtacha kurs narxlari 650 ming so'm. Bizda esa haftada 7 kun 3 ta ustoz bilan dars. Agar proporsiya qilsak, kursimiz 1,5 million so'm bo'lishi mumkin. 4 million so'mlik bonuslarimizni ham hisobga olsak, bemalol ayta olamanki, kursimiz narxlari berilayotgan imkoniyatlarga nisbatan anchagina arzon bo'ladi. Bularni ham hisobga oling. To'g'ri, hozir siz biznikidan ham arzonroq kurs topasiz, lekin o'sha kursga imtihonga to'lagan 560 ming so'm pulingizni va sarflagan vaqtingizni zoyi ketkazmasligiga kafolat bera oladimi? Biz esa kafolatni sertifikat ola olmasangiz, to'lovingizni 100% qaytarish bilan beramiz. Bizda orqa tarafda 40 dan ziyod ustozlar va katta jamoa ishlaydi. Bitta o'quvchi uchun har bir jamoa a'zoyimiz javobgar. Agar arzonroq ekan deb yakka o'zi dars o'tadigan ustozga yozilsangiz, sizni yarim yo'lda qoldirib ketishi va siz esa sertifikatsiz qolishingiz ehtimoli ham yo'q emas. Xullas, naqdingiz va vaqtingizni tejab qolmoqchi bo'lsangiz, kursimizga marhamat. 3+ chegirmasi haqida to'xtalib o'taman. May oyi 3 oylik kursimizga yozilsangiz, sentyabrdagi 0 TS imtihonigacha $50 turadigan 1 oylik maxsus imtihonga tayyorlov kursimizda bepul o'qiysiz. B2 darajani tugatganlar uchun imtihonga maxsus tayyorlov kursi hisoblanadi bu kurs. Bu kursda A1, B2 darajalar takrorlanadi. Xo'p, va har kuni mock testlar ishlanadi. Bu kursda o'qib B1, B2 u yoqda tursin, J1 sertifikatini olsangiz ham bo'ladi. Kursga yozilish uchun Telegramda Irodaxo'ja adminga yozsangiz, to'lov qilishingiz uchun hisob raqam sizga yuboriladi. To'lov qilishingiz bilan guruhga qo'shilish uchun sizga adminimiz tomonidan guruh linklari yuboriladi. Darslar yoqmasa-chi, agar kurator darslari yoqmasa, dastlabki 2 darsgacha ustozingizni almashtirishni so'rashingiz yoki to'lovingizni qaytarib olishingiz mumkin bo'ladi. Oxirgi maslahatim, yoz oyi ish va o'qishdan ortib kursimizda o'qish uchun eng zo'r vaqt hisoblanadi. Shuning uchun may oyida 3 oylik kursimizga yozilishingizni va bu kursni tugatib, sentyabrdagi 0 TS imtihonigacha bepul o'qish imkoniyatini qo'lga kiritishingizni tavsiya qilaman. Kursimizda ko'rishguncha